Anjonda ixtiroda biri Lamborghini yasabdilar ekan 300 ming dollarlik mashinani mana O'zbekistonda yasashyapti ekan elektromobil birga bir qilib ishlab berganlar. Anjonli akalarimiz bo'lsa bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Endi o'zlaridan bitta ma'lumotlarni olib o'tamiz. Assalomu alaykum, Oybek aka, xolmen charchamaysizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xo'p, aka buni qancha bo'ldi ixtiro qilganingizga? Buni ixtiro qilgan 2017-yilda yasalgan. Aha. O'zim uyda qo'lda yasalganman, ustaxonada. Buni endi uzun eniga 180. Aha. Uzunligi 430, 440 bo'lsa, 4,5 metr bo'lishi kerak. 4,5 metr. Balandligi 1,5 metr bo'lishi kerak. Xo'p, aka bu mashinani yasashdan maqsad nima? Aka afzallik tomonlari. Yasashdan maqsad afzallik tomonlari buniki juda ko'p. Elektromobil atrof muhitga zarar chiqarmaydi, zahar chiqarmaydi. Keyin bunga hech qanday zapravka kerak emas. Rasxod qilinmaydi. Rasxod qilinmaydi. Bunga gaz, benzin, neft umuman kerak emas. Bu faqat quyoshdan quvvat olib harakatlanadi. Zapravkasi o'zi tayyor, tomini tepa qismida o'rnatilgan. Quyoshdan energiya to'plaveradi. 2,5 soat mobaynida quyosh charaqlab chiqsa, 100%gacha to'ldirib oladi. To'ldirib oladi. Noldan. Endi quyosh yo'q bo'lsa, bulutli bo'lsa, unda 4 soatdan 5 soatgacha mobaynida akkumulyatordan to'liq quvvatlantiradi. Akkumulyatori litiy-iondan qilingan. Litiy-ion akkumulyatorlarni men zakaz qilib, o'z qo'llarim bilan shu zakaz qilingandi. Zakaz qilib tayyorlangan. Mana ichki salonlari do'stlar. Ko'rsalaym bo'ladi. Mana shu akkumulyatorlar ekan. To'liq qilinmagan kamchiliklari juda ko'p. Ha, yana qo'shimcha narsalari bor, qilinadigan narsalari bor. Salon ichki qismlarini kamchiliklari ko'p, kuzov ishlari ko'p. Aha. Dvigatel ishlari bor. Xo'p, tezligi necha chiqadi aka o'zi shu holatda? Shu holatda 45-50 ga chiqadi. 45-50 ga. O'zi hozir 60 dan baland o'zi yursangiz sirasi radar kelar, shuning uchun en normal şey 50-60 aganda tezlik. Elektromobillarda o'zi haligi o'rtacha harakatlanish tezligi 36 km. Aha. 36 km harakatlansa bu elektromobillar kam rasxod qiladi elektr energiyasini uzoq masofa bosib o'tishga yordam beradi. Ekonom rejim hisoblanadi. Ekonom. Ekonom rejimda yursa elektromobillar uzoq masofaga yetadi zaryad. Agar tez yuradigan bo'lsa tez zaryadkasi tugab qolib keyin quvvatlanishga to'g'ri keladi. Hozir demak o'zi toki ozaysa zaryadni o'zi avtomatik yana olaveradi. To'ldirib boraveradi o'zini. Yurayotganda, harakatlanayotganda 50% quyoshdan kelayotgan energiyadan 50%ni akkumulyator hisobidan harakatlanadi. O'zi harakatlanayotganda ham olaveradi. Olaveradi. To'k ishlab chiqaradi? Yo'q. Bunday. U akkumulyator zaryad olmaydi harakatlanayotganda. Motor yevoradi hammasi. Motorga beradi elektr energiyasini, u quyoshdan kelayotgan elektrni. Akkumulyator ham 50-50 bo'lib harakatlanadi. Kechki vaqtda bo'lsa, faqat akkumulyatorni hisobiga harakatlanadi. Xo'p, bundan keyin yana bitta loyihalar o'ylayapsizmi aka, yangiliklar? Loyihalar bor, mablag' yo'q, pul byudjet kamligi uchun hozircha to'xtab turibdi. Shu ishingizga qancha mablag' ketdi aka? Shu tayyor bo'lgungacha. Tayyor bo'lishcha bitta mashinaning puli ketdi. Bitta mashinaning puli ketdi, lekin rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Faqat to'kda yurishaveradi. Buni ehtiyot qismlari qimmat bo'lgani sababli chet eldan zakaz qilingani uchun dvigatel, elektrodvigatellar qimmat, akkumulyatorlar qimmat. Uni boshqaruvchi kontrollerlar bor, ular qimmatligi sababli bu qimmatga tushib ketgan. Hop, bitta meni ko'rsataylar ekan bo'lsa, bitta meningchi. Hop. Tovon eshigini ham ochib bersak. Do'stlar, mana hozir ichkaridan Qator akam bilan yurib ko'rsatib beramiz. Avtomat korobka aka. Avtomat korobka. Bu yerda nimalar u? Yoqib o'chirishi, motor ikkita ключателі bor. To'rtta elektrodvigateli bor. Bular поворотниклар. Chapga, o'ngga. Поворотник bu oldi orqaga harakatlanishi, bu birinchi skorost, ikkinchi, uchinchi skorost, uchta skorost. Uchta skorosti bor. Uchta skorost bor. Uchtadan ham joydan jilsa bo'laveradi elektrodvigatelga. U anaqa og'irlik tushmaydi. U gabarit chiziqlari to'rt tomonda gabaritini ko'rsatib turadi. Bunisi fara
Yoritishda. Yoritishda dedimlar. Yoritish. Hop, yurg'izib ko'rsatib beramiz o'zimiz. Endi harakatlanishi bu tezlikni boshqaruvchi pedal. Aha. Bunisi torimiz. Torimiz. Ikkita pedali bor, xolos. Keyin ruli bor. Rulni burasiz, u yoqqa bu yoqqa chapga o'nga harakatlanadi. Yo'q, quyosh ham tushmas ekan odamga. Bu tonirovka hisobida ekan-da, bilmaymi? O'zi plastik aynikda bu. O'shani aytaman-da. U shaffof, juda shaffof. Shaffof bo'lgani uchun ozgina himoya qilish uchun tez sarg'ayib ketadi-da quyoshdan. Plastik aynik sarg'ayib ketmasligi uchun u 7% lik himoya shu pleks yopishtirilgan. Hisobga olingan-da. Mana yurib ko'rsatamiz. Mana harakatlangan. Bular nima endi? 4 litr dvigatelda bitta valga ulangan. Sep orqali ularni kuchlari bitta o'qqa berilib, bu palovoy orqali g'ildirak balonga berib harakatlanadi. O bitta zaryad bilan necha kilometr yuraladi aka? Bitta zaryad bilan hozir akkumulyatorga bog'liq, qancha sig'imi katta bo'lsa, shuncha uzoq masofaga yuraveradi. Hozirgi shu holatda 40 km masofaga bitta quvvat yetadi. Demak, ishga borib kelganda bemalol ulgishar ekanda, ishga borib kelsa bo'laverar ekanda. Shahar ichida harakatlangani yetadi. Bemalol yetaveradi. Mana bu ko'rsatayapman. Endi orqaga ham bitta harakatlarni ko'ramiz aka. Yurib olasizmi orqaga yurib? Orqaga harakatlanaman. Mana do'stlar, endi orqaga. Bu qancha yengil bo'lsa shuncha yaxshimi aka? Qancha yengil bo'lsa shuncha bitta quvvatni uzoq masofa bosib o'tishga yetadi. Demak, shamollar ham hisobga olinadi, to'g'rimi? Kesish shamolda. Ha. Aerodinamik qarshilik. Havo qancha qarshiligi kam bo'lsa shuncha quvvat kam sarflanib, uzoq masofaga yetadi. Hop, demak o'sha tomonlar hisobga olinadi. Hozir endi bitta tushib, sizlarga ko'rsatamiz hozir. Zo'r. Balonlari qaysi mashinaniki qo'yilgan ekan? Balonlari Matizniki. 17 diskali balon qo'yishim kerak. Pul yo'q sababli. Hozircha shundan qo'yilgan. Hozir shu vaqtincha turibdi. Mana do'stlar, ko'rsatayman. Orqaga ham kamera qo'yishim kerak, unga ham. Ha, orqaga ham kamera qo'yiladi, zotli. Orqa. Bakovoylari ham yo'q. Eshikdan cho'g'ilib. Orqaga shunaqa sekin harakatlanamiz. Yaxshi. Yurishi zo'r do'stlar, mana hisobga solay, tezligi. Hozir mahallada sinab ko'ryapmiz. Do'stlar, sizlarda ham shunaqa ixtirolar bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa chiroyli qilib video chiqarib, xalqqa ko'rsatamiz. Bemalol bizga murojaat qilsalaring bo'ladi. Biz Oybek aka bilan o'z ma'lumotlar berib o'tayapmiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Hozir sizlarga tushib tashqari tomondan ham ko'rsatamiz.